6 sanada tavallud topganlar mo'jizakor va maftunkor shaxs. Jismoniy jihatdan yetik bo'lmasa-da, yorqin tashqi ko'rinishi va noyobligi bilan ajralib turadi. Muomala tarzi va mulozamati orqali xuddi olov parvonani o'ziga tortgandek, qarama-qarshi jins vakillarini jalb etish qudratiga ega. Xayolparastlikka moyil, ular o'z sevgilisiga go'yo quldek tobe bo'ladilar. Atrof muhitga ta'sirchan. Agar yetarli mablag'lari bo'lsa, o'zlarini go'zal narsalar bilan ta'minlaydilar. Boylar homiylik qila olishadi. Bu odamlar his-tuyg'ular boy hayot qo'ynida yashaydilar. Nozik masalalarda muvozanatni saqlay bilishadi. Vujudi va ruhiyati bilan bir xilda sevishadi. Serg'ayrat va jo'shqin. Go'zallikni, nafislikni sevadilar. Yaqinlarga nisbatan samimiy, ularga xiyonat qilishmaydi. Xayolatga moyil, biroq bor bo'yicha sevadilar. Aniq fikrlashadi. Ular dadil. O'z rejalarini amalga oshirish yo'lida qat'iy, ruhiy sobit qadamliklari har qanday ishdagi mehnatsevarlikda namoyon bo'ladi. Ular oliy maqsadlarga yaqin, ayrim istisno holatlarda shafqatsiz, xiyonat qilganlarga nafrat ko'zi bilan qarashadi. Bunday vaziyatda ularning qasoskorlik va dushmanligi vaqt o'tib chek-chegara bilmasligi mumkin. Ushbu insonlar o'z mijozlarini nazorat qilish qobiliyatlarini shakllantirishlari talab qilinadi. Bu odamlar do'st sifatida ajoyib inson. Ularni dushman sifatida ko'rishdan asrasin. Agar jahl otidan o'tsa, o'zlarini nazorat qila olmay qoladilar. Ushbu kamchiliklarni yo'qotish orqali o'zaro munosabatlarda yoqimli insonlarga aylanishlari mumkin. Salomatlik borasida mazkur sanada tug'ilganlar quloq, tomoq, burun tizimiga e'tibor qaratishlari maqsadga muvofiqdir. E'tiboringiz uchun rahmat. Endiki studio.uz. Bara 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 bere bere bere.